Hali ham davom etyapti bu. Aka, Umid aka. Ey. Umid aka tur. Tur aka, tur. Mana hozir orqa miyasiga ketmon bilan uraman. Tur. Tur metallonga topshirib yuboraman aka. Tur iltimos. Aka, men unga ayt bir narsa de, hozir metallonga berib yuboraman aka. Qo'shnini bolasini o'g'irlab qarasan. Iltimos aka, turgiz. Ketmon bilan labatkalab yuboraman uni. Tursin. Tur ey. O'g'ir, o'g'ir, o'g'ir. O'g'ir, o'g'ir. Tur ey. Aka tur o'rningdan. Meni urash lopatka bilan men o'g'atmay qo'yay uka. Meni nima o'g'atdi hozir? Meni urash Qavonni lopatka. turgiz aka. Labatkalab yuboraman. Lopatka. Men endi Ah, tomonda turib turgin. Meni ur uka. Bolani uraman men. Mana shu turishda mana shuni urib o'ldiraman men. Bugun o'ldirib yuboraman. Qo'shnilar ham daqalatishni boshlayapti. Bolani qulog'iga eshitilyapti o'ta. Aka, qo'shnilar bolasi uxlamayapti, tur. Ana, 7 oylik jo'ja olma, tur iltimos.